Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli a'zolari. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Urganch shahrimizdan bir ajoyib место sida joylashgan 160 kvadrat metr bo'lgan xonadonimiz bilan tanishib o'tamiz. Ikki qavatli, albatta, mana mashinkalardan парковочный место lari bor. O'zini haddazlar ko'rach ekan buni. Qizil chiziqi bu yerda chiqarib прихожка lar ham tomorlar ham solingan. Xohlasangiz, buni ustini sizlar balkon qilib so'zsangiz ham bo'ladi, ustini навес qilib, перила larni qo'ysangizlar, ajoyib bir balkon bo'lib turadi. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Счетчик lar ham qo'yilgan. Girish eshiklari damir eshiklardan. Bismillohi rohmanir rohim deb giramiz. Kirgandan 3,5lik прихожий zonasi, azizlar. Прихожка место lar ham bor, kengina. Girib, arqayin kiyimlarinizni yechib, kuchlarni qo'ymoqqa удобство lari bor. Ham oyoq tillari теплый pol bo'lgan, kafellar ham yaxshisidan yayilgan, azizlar. Bu yerda раковина lar bor, аккуратный xillarni ixchamlisidan qo'yganlar. Bu yerda chapimizda suv nasoslari bor, напор yaxshilanishi uchun, azizlar, suv счетчик lar ham qo'yilgan. Devorlar шпаклёвка ta'mir. Общий kvadrat metri 160 kvadrat metrda joylashgan, azizlar. Aytiladigan ishlar bor. Birinchi etajimiz полный silikat karishdan, ikkinchi etajda xom pishgan aralash ekan, azizlar. Bu yerimiz esa 4 ta 5,5 razmerda tushgan dalan qismimiz bo'ladi. Devorlar шпаклёвка da, bu yerda televizor место lari, internet bayna, Wi-Fi o'tgan, muammosiz internet ham ishlab turibdi, optik. Потолок larimiz натяжной, chetlari gipsokardon bilan qoplangan. Bu tarafimiz chapimizda oshxona qismi bo'ladi, 4 ta 5 razmerda tushgan. Radiatorlari baynang, gaz plitalari qo'yilgan. Zamonaviy двухконтурный настенный отопление bu yerda qo'yilgan. Ikki etajga mos xilisidan reduktorlari bor, stabilizatorlar ham qo'yilgan. Endi, azizlar, санузел larini, zalini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda bilasizlar, suv, свет, gazdan muammo yo'q. Hamma vaj bor. Yerimiz hojatxona ekan, yuvinish yuqorida, azizlar. Yuvinishxona, hojatxona yuqorida bor. Bu yerda quruq hojatxonasi, ham oyoq tillari теплый pol, bu yerda kir mashin точка lari aynan. Xohlasangiz, yuvinish uchun bir sharoit yaratib bersangizlar ham bo'ladi bu yerda. Раковина lar ham bor. Bu tarafimiz zal qismi bo'ladi, azizlar. Zalimiz 5,5 8 metr razmerda tushgan, keng. To'y tashkillarda ajoyib zal inang. Biroz odam sig'adi, azizlar, bir 50-60 odam полный arqayin sig'adi. Radiatorlar ikki yerda qo'yilgan. Yorug'lik yaxshi bo'lishi uchun ikki yerda oyna tashlagan. Bu yerda inang bir eshigi bor. Plastik ramlardan qo'yilgan. Azizlar. Orqa tarafini ham ko'rsatib o'tsak, yine стяжка bo'lgan bu yerimiz. Bir 85% ishi bitib turibdi. Endi ikkinchi qavati bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda elektrika avtomatlari har xona uchun отдельно отдельно yevro stilda montaj qilingan. Лестница si ham quyma. Ko'rib turasiz, betondan mustahkam etib qo'yganlar. Ikkinchi chiqqanda shunning kichkina bir площадка si bor, azizlar. Xonalarga kirish uchun chapimizda ikki xonasi, to'g'rimizda санузел qismi, o'ng tarafimizda zali. Bu yerni ham спальня qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Pastda bir katta zali bor o'zi. Bu uchisi спальня bo'lib turaveradi. Bir yon chetdan tanishtirib boraveramiz. Bu yerimiz ham oyoq teglari стяжка bo'lgan, полный laminatda yayiladi, azizlar. Ko'rib turganingizdek, elektrika simlari ham yaxshisidan o'tirilgan. Ajoyib bundan. Bu tarafida balkon qismi ham bor, azizlar. Balkondan o'tib bersangizlar, endi katta balkon beramiz, перила larni qo'yib, oyoq teglarini kafel qilsangizlar, zo'r balkon bo'ladi, azizlar. Katta yozda chiqib dam olib o'tirmoqqa. Bu yerimiz 3 8 metr razmerda suvoqda turibdi. Санузел imiz полный tayyor. Yine ko'rib turganingizdek, bu yerda раковина место lari, unitazlar qo'yilgan. Yaxshisidan vannalar ham kattasidan, devorlar ham kafel, ham oyoq teglari теплый pol. Shivayki firmani arestollari qo'yilgan, yana katta xilisidan. Bu yerda yana shampun, me'da shuda qo'yish uchun sharoitlar ham baynang. Аккуратный qilib chiqarib qo'yibdilar. Kafellarni ham zo'ridan o'rnatganlar. Bu yerimiz 4 ta 5,5 razmerda bir спальня miz, bu tarafimiz ham shu 4 ta 5 razmerda tushgan. Bu yerimiz suvog'ida, потолок larimiz esa gipsokardon bilan qoplangan. Bu yerimiz ham 4 ta 5,5 razmerda tushgan. Radiatorlari bor, отопление si полный hamma yerga o'tgan. Hurmatli obunachilar va hurmatli do'stlar, kanallarimiz a'zolari, hovli joyimizda joylashgan место sini eslatib o'tadigan bo'lsak, Aeroportida обходной yaqin yerda 160 kvadrat metr bo'lgan xonadon bilan tanishib o'tdik birgalikda. Xonadonimizda 80-85% ishi bitib turibdi, azizlar. Qolgan ishi o'zlaringiz olgandan keyin. Didlaringizga qarab o'taverasizlar. Местоположение si zo'r, главный, ajoyib место da joylashgan. Narxi 60 ming dollar aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Mulk egasini yoniga olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib olasizlar. Agar kanallarimizda yangilar bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomizga yangi tarqalish uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda ajoyib shunday mustahkam qurilgan hovli joylarni e'tiborlaringizga havola qilaveramiz. Hamma sog'lik salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.